Bu Ukraynanın Vremivka kışlağı, Ukrayna küçüleri bu yerine iyun ayı ortasında Rusya işgalinden azad kıldı. Vayron bo'lgan binolar orasida skeletler yotibdi. Ozodlik radiosi muhbiri Roman Pakhulich Vremivkaga Ukraina kuchlari u yerni qaytarib olganidan bir necha kun o'tib bordi. Ось так одразу сходу військові, які супроводжують, не можуть сказати. Bizga hamroh bo'lgan askarlar Ukraina hujumni boshlaganda qishloqning bu qismini kimdir nazorat qilgan yoki yo'qligini hozircha ayta olmaydi. Ammo yonib ketgan mashina yonida ikki odamning skeletlari bor. Ularning olib tashlanmagani bu yerning hech kimga tegishli emasligidan dalolat beradi, chunki jasadlar u yerda anchadan beri yotibdi. Була або сірою зоною, або непідконтрольною, тому що в такому стані тіла лежать тут дуже-дуже давно. Vayron bo'lgan uy yaqinida yangi ko'milgan keksa ayolning qabri. Там на кладовищі. Казали, що qabriston minalangan deyishdi. Biz uni boqqa dafn qilmoqchi edik, lekin u yerda otishma ko'p bo'lgani uchun shu yerga ko'mdik. Ammo biz uni qayta dafn qilamiz. Ну, будемо перезаховувати. Vremivka so'nggi kunlarda Ukraina kuchlari ozod qilgan 8 qishloqning biri. Ukraina kontr hujumini boshlaganiga 2 haftadan oshdi. Shu vaqt mobaynida 100 kvadrat kilometr yer ozod qilindi demoqda Ukraina harbiylari. Janglar Donetsk va Zaporojye viloyatlari hududida kechmoqda. Ukrainaga urushning 481-kuni xronikasi bilan men Hurmat Bobojon assalomu alaykum. 22-iyun kuni Ukraina kuchlari Kherson viloyatining Rossiya ishg'ol ostidagi qismlarini Qrim yarim oroli bilan bog'lovchi Changar ko'prigiga raketa hujumi qilib, uni ishdan chiqardi. Rossiya tomonidan tayinlangan Kherson gubernatori Vladimir Saldoning aytishicha ko'prik yo'li shikastlangan, ammo qurbonlar yo'q. Uning so'zlariga ko'ra, ko'prik Britaniya Ukrainaga bergan Storm Shadow raketalari bilan hujumga tutilgan bo'lishi mumkin. Qrim gubernatori Sergey Aksyonovning aytishicha, mutaxassislar ko'prik orqali harakat qachon tiklanishi mumkinligini aniqlash uchun joyini o'rganmoqda. Changar ko'prigi Qrim darvozasi sifatida tanilgan. Changar orqali o'tadigan yo'l Qrimdan Melitopolga va undan keyin Ukraina armiyasi hozir oldinga siljishga urinayotgan Janubiy frontga olib boradigan eng qisqa yo'ldir. Ko'prikka hujum aynan qachon berilganiga saldo aniqlik kiritmadi. Bu haqda Ukraina tomoni ham izoh bermadi. O'tgan oy Britaniya Ukrainaga Storm Shadow raketalarini berganini e'lon qilgan edi. Ayni paytda 22-iyun kuni Rossiya kuchlari tunda tinch aholi va infratuzilma obyektlariga raketa va uchuvchisiz uchoqlardan zarbalar berdi. Ukraina havo hujumiga qarshi mudofaa kuchlari Eronda ishlab chiqarilgan 6 ta uchuvchisiz uchoqning hammasini urib tushirganini ma'lum qildi. Hujumda noma'lum sonda tinch aholi halok bo'lgan va yaralangan. O'tgan oy boshidan beri Rossiya butun Ukraina bo'ylab zarbalarini kuchaytirdi. Bu ko'plab tinch aholi qurbonlariga olib keldi va mamlakat infratuzilmasiga jiddiy zarar yetkazdi. Jang maydonida bosh shtab Donetskda og'ir janglar kechayotgani, u yerda ukrainalik himoyachilar Liman, Bakhmut, Avdiivka va Marinkada ruslarning 40 ta hujumini qaytarganini bildirdi. 21-iyun kuni bosh shtab matbuot kotibi Ukraina kuchlari Melitopol va Bryanskning Zaporojye shahrlarida oldinga siljishda ma'lum yutuqlarga erishganini aytdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 21-iyun kuni janubdagi qo'shinlari oldinga siljigani, sharqdagi qo'shinlari esa Rossiya hujumlarini to'xtatganini bildirdi. Janubda bizning oldinga harakatlarimiz bor. Jangchilarimizga sharaflar bo'lsin. Sharqda biz himoyani ushlab turibmiz, dedi Zelenskiy kechki video murojaatida. Перший фронт. Жорсткі бої південь. Знищуємо ворога Донецьк. Birinchidan frontda shiddatli janglar kechmoqda. Janubda biz dushmanni yo'q qilyapmiz. Donetsk viloyatida ham dushmanni yo'q qilyapmiz. Kupyansk yo'nalishida rus terrorchilari u yerda qanday reja tuzmasin, biz ularni yo'q qilamiz. Janubda biz oldinga harakat qilmoqdamiz. Rahmat jangchilarimizga. Sharqda biz mudofani ushlab turamiz va men har bir urib tushirilgan rus vertolyoti uchun harbiylarimizdan alohida minnatdorman. Кожен збит російський вертоліт. Кожне таке збиття важливе. Ukraina uzoq kutilgan qarshi hujumda hozirgacha 8 qishloqni qaytarib olganini aytdi. Bu 7 oy davomida jang maydonida erishilgan birinchi muhim yutuqdir. Ammo dastlab yutuqlardan so'ng Kiyev o'tgan haftada faqat bitta qo'shimcha qishloqni Petixatka qishlog'ini qo'lga kiritganini bildirdi. Kiyev har biri minglab askardan iborat 12 brigada hozir qarshi hujumga shay turganini aytmoqda. Ularning aksari hozircha jangga qo'shilmagan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin televizion orqali qilgan chiqishda Moskva Ukrainaning qarshi hujumida sokinlik kuzatilayotganini aytdi.
Президент Владимир Зеленскийнең әйтүенчә, Украина разведка идаралары Россия Запорожье атом станциясында радиация чыгышы белән бәйле террорчылык һөҗүмен әмәлгә ашырыш имкониятын күреп чыкканы хакында мәгълүмат алган. 22 июнь пайшамба көне эълон кылган видео мурожаатында да Зеленский Украина разведка мәгълүматларын барча халыкара хамкорлары белән бөлешә торганын әйтте. Razvedkamiz Rossiya Zaporojye atom stansiyasida terrorchilik harakati, radiatsiya chiqishi bilan terrorchilik harakati ssenariysini ko'rib chiqayotgani haqida ma'lumot oldi, dedi Zelenskiy. Ukraina rahbari razvedka idoralari o'z bayonotlarini qaysi dalillarga asoslaganini aytmadi. Yevropadagi eng yirik atom stansiyasi bo'lgan 6 reaktorli majmua o'tgan yilning fevral oyida Moskva kuchlari bostirib kirganidan ko'p o'tmay ishg'ol ostida qolmoqda. Kakhovka GES'i vayron bo'lgach 4 sug'orish kanali tizimi suvsiz qoldi. Bu haqda BBC sun'iy yo'ldoshdan olingan suratlarga tayanib xabar bermoqda. Jurnalistlar sun'iy yo'ldosh tasvirlarini o'rganib, to'g'on yorilishidan 2 hafta o'tib, Kakhovka suv ombori deyarli butunlay yo'q bo'lib ketganini ko'rdi. Dnepr va ba'zi kanallar eski kanallarda qolgan. Sug'orish kanallari har yili 2 million tonnaga yaqin g'alla yig'ishtiradigan qariyb 6000 kvadrat kilometr dalani suv bilan ta'minlab keladi. Yerson viloyatining Rossiya tomonidan bosib olingan qismida Kakhovka GESi to'g'onning yorilishi oqibatida halok bo'lganlar soni 46 kishiga yetdi. Bunday ma'lumotlarni Rossiya davlat idoralari mahalliy qutqaruv xizmatlariga tayangan holda keltirmoqda. Ukraina nazoratidagi 10 qirg'oqda 21 kishi halok bo'lgan, 31 kishi bedarak yo'qolgan. Bu haqda dushanba kuni Ukraina ichki ishlar vaziri Igor Klimenko ta'kidladi. To'g'on buzilishi oqibatida suv ostida qolgan hududlarda suvning balandligi pasayishi kuzatilmoqda. Nikolay viloyatida deyarli suv qurib bo'lgan, rasmiylar odamlarni yuqumli xastaliklar va vabo xavfidan ogohlantirmoqdalar. Xavfli viruslar topilgani xabar qilinmoqda. Moskva sudi Rossiyada josuslikda ayblanib qamalgan amerikalik jurnalist Evan Gershakovichning tergoviga qadar qamoqqa olinishiga qarshi shikoyatini rad etdi. The Wall Street Journal muxbiri josuslik ayblovini rad etadi. Agar u aybdor deb topilsa, 20 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Sud majlisiga kiritilmagan AQSh elchisi Lynn Tracy tashqarida jurnalistlarga sudning qaroridan juda xafsalasi bir bo'lganini aytadi. AQShda milliy mudofa bilan bog'liq maxfiy ma'lumotlarni qasddan oshkor qilishda ayblanayotgan harbiy xizmatchi Jake Teixeira sudda o'ziga qo'yilayotgan 6 ayblovning barchasini rad etdi. Amerika Milliy Gvardiyasining 21 yoshli harbiy xizmatchisi aprel oyida hibsga olinganidan beri ilk bor chorshanba kuni Massachusetts shtatidagi federal sudda hozir bo'ldi. Ukraina urushiga oid va boshqa ko'plab maxfiy masalalar bilan bog'liq hujjatlarni qasddan oshkor etganlikda ayblanmoqda. Suddan so'ng e'lon qilingan bayonotda Treasury'ning oilasi Jake'ga adolatli munosabatda bo'lishlariga umid qilish aytilgan. Prokurorlarning ta'kidlashicha, Treasury maxfiy hujjatlarni Discord xabar almashish ilovasidagi gamerlar guruhida oshkor qilgan. Prezident Joe Biden maxfiy ma'lumotlarni oshkor qilgan shaxs qanday qilib hujjatlarga kirish ruxsatini olganini tekshirishni buyurgan. Treasury Boston janubidagi Plymouth okrugidagi federal qamoqxonada saqlanmoqda. Xalqaro Olimpiya Komitasi rossiyalik va belaruslik sportchilarning kelasi yil Parijda bo'ladigan yozgi Olimpiya o'yinlarida ishtirok etishi yoki etmasligi bo'yicha qaror qabul qilishga hali yetarli vaqt borligini aytmoqda. 2022 yil fevralda Rossiya Ukrainaga bostirib kirganidan so'ng Xalqaro Olimpiya Komitasi Moskva va uning ittifoqchisi Belarusga sanksiya qo'lladi. Bu mamlakatlar sportchilarni xalqaro musobaqalardan chetlatdi. Ammo shu yil boshida komita Rossiya va Belarus sportchilariga xalqaro musobaqalarda neytral bayroq ostida qatnashishlariga ruxsat berishini tavsiya qildi. Urushni qo'llab-quvvatlayotgan yoki harbiy yoki milliy xavfsizlik idoralari bilan hamkorlik shartnomasi tuzgan sportchilar esa bundan mustasno. Parij o'yinlari 2024 yilning 26-iyulidan 11 avgustiga qadar o'tkaziladi. Ko'plab sport turlari bo'yicha Olimpiya saralash musobaqalari allaqachon boshlangan. Rossiya va Belaruslik sportchilarga Yevropa saralashlarini chetlab o'tib, Osiyo musobaqalarida ishtirok etishlari uchun yo'llanmalar berilgan. Biroq ba'zi federatsiyalar Xalqaro Olimpiya Komitasi tavsiyalariga zid ravishda o'sha mamlakatlar sportchilarini ortga qaytarmaslikka qaror qilishdi. Bir necha yil oldin Rossiyani doping mojarosi tufayli to'xtatib qo'ygan Jahon atletika uyushmasi Rossiya sportchilarining qaytishiga qarshilik qilmoqda. G'arb Ukrainaga urush ortidan Rossiyaga qarshi jazo choralarini kuchaytirgan bir paytda Qirg'iziston va Qozog'iston kompaniyalari sanksiyalarga qaramay Kremlning urush mashinasini jihozlovchi muhim komponentlarni yetkazib bergan Ozodlik radiosi Qirg'iz va Qozoq xizmatlari ushbu sxema qanday amalga
oshirilganini o'rgandi. 2022 yil fevralida Kremlning Ukrainaga keng ko'lamli bosqiniga javoban AQSh va Yevropa ittifoqi Rossiyaga ham fuqarolik, ham harbiy maqsadlarda foydalanish mumkin bo'lgan texnologiyalar eksportusidan nazoratni kuchaytirgandi. Biroq Moskva g'arb texnologiyalarining Rossiyaga kirib kelishini ta'minlash uchun bu sanksiyalarga bog'lanmagan davlatlar, jumladan Qozog'iston va Qirg'iziston ichidagi ta'minot tarmog'idan foydalangan. Har ikki davlat Moskva boshchiligida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zodir. Ozodlik radiosining qozoq va qirg'iz xizmatlari muxbirlari Ozodlikning Ukraina xizmati tergov bo'limi Sxemi dasturi bilan birgalikda ushbu ikki maqsadli o'tkazmalarga aloqador kompaniyalarning bojxona, xarid va korporativ yozuvlarini, hujjatlarini, shuningdek Ukraina razvedka ma'lumotlarini tahlil qilganlar. Bu haqda batafsil Ozodlik saytida tanisha olasiz. Bugungi yanashuvlar Ukraina va O'zbekistondagi voqealar bo'yicha Ozodlik sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi kanallarda kuzating. Video ostiga albatta like bosing. Xayr, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.